Mani ideyam bo'yicha o'sha gap davom etyapti. Hozirgi challengeimiz Farg'onadagi bloger akalarimiz bilan Shohrux akamiz bo'ldi. Aka, o'yinimiz bor. Xo'p, shu pulda Ha? Xo'p, ushlab olsangiz aka, Pepsi Fergana tomonidan sovg'alarimiz bor. Tayyorsiz? Hop. Ket. Ketdim. Boshlandi. Ket. O'zim bilan sizlar ko'rishyapti. Birinchi marta. Ha, bir, ikki, uchida o'tirmayman. Shunda tashlab olsam oladilar. Ikkinchi imkoniyat. Oxirgi imkoniyatimiz bo'ldi. Omad keladi. Ketdi. Uchga sanab ko'r. Uch. Bunday qilganman, keyin qo'yaman. O'zim yuta olmadim. Boshlaylik. Ket. Oo, o'yladi. Ikki, ikki. Oo. Tayyorsiz aka? Ket. Oo, Ishlayapti. Bittada. Ikki, ikki. Oo, bir. Oo. Botir aka. Pepsi Fergana tomonidan Bellexidentdan. Rahmat. Bu sizga. Gap yo'q, rahmat. Farg'onaga rahmat. Shunchaki obuna bo'lish kerak. Kattakon rahmat. Val Excellent jamoasi Farg'onadagi hamma blogerlar bilan bo'ldi.